ko'pchilik bo'lganda. Oho, juda ham chiroyli odamchi. Orom olib, zavqlanib, o'sha asabiylikdan o'sha uzoro bo'laman deganda eshitib mazza qiladigan navolar. Indamay yurib, bitta boshlayman. Uzoq yonaman. O'sha do'konlarga yugurin deb aytish kerak ekan. Shu yerda maqtanadigan joyimiz bor o'zani. Mana va'daga muvofiq qaysilar yana texnika hayajonlanishni boshladi. Chunki mana qarg'il ovozlar eshitilyapti, chunki taniqli va nafaqat O'zbekistonda, nafaqat yurtimizda, balki butun dunyoni san'ati bilan zabt etgan insonlar tashrif buyurishgan. Ularni ko'rib, o'sha ko'rganda kayfiyat ko'tariladi. Endi mahoratlarini, o'sha iste'dodlarini ko'rganda, eshitganda esa yana ham zavq oshadi, oshib toshadi. Albatta, albatta, rani hamma gaplaringa qo'shilaman. Alimonlar talk show'sini ochiq deb e'lon qilamiz va bugungi studiyamiz mehmonlarini biz biroz oldin juda bir boshqacha bir ta'riflagan edik va ayni shu daqiqalarda biz yana aytib o'tamiz. Ajoyib ijodkorlar bugun bizni tinglaydigan muxlislarimizga juda bir quvonch bag'ishlashadi desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, o'sha kayfiyatni, insonni eng chiroyli tuyg'ularni turli ko'rinishda ko'rishingiz, his etishingiz mumkin FM 101 to'lqini orqali, chunki bizda juda iste'dodli ijodkorlar bor. Shu vaqtni cho'zyapmiz shekilli, chunki qancha ko'p gapirgimiz kelyapti-da, ko'proq ta'rif berishni istayapmiz-da bu insonlar haqida. Ajoyib ijodkorlar, ajoyib insonlar, nima desak bo'ladi, ularni ham ijrochi, ham sozanda, ham ajoyib bir qo'shiqlari bilan bizni qalblarimizdan o'rin egallagan ijodkorlar deb atasak bo'ladi. Sato guruhi ijodkorlari, albatta, Toyir aka Qo'ziyev hamda Sarvar Rahmatxo'jayev. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Endi Sarvarjon, eshitolmaymiz, sal uzoqroqdalar. Gapiring deganimizda shu mikrofonni tutib turamiz edi. Mana mikrofonni. Toyir aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum yana bir bor. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Har gal o'sha sizni cholg'u asboblaringizdan taralgan navolardan zavqlanamiz, shavqlanamiz va mana necha yil bo'ldi? Uzoq yillar bo'ldi. Albatta. Ancha yillar bo'ldi. Mana necha yil bo'ldi? Tariqa. Sato guruh tuzilganida hozir endi sizlarni bir to'g'rilab ketish kerak. Sarvar bilan bir-birimizga qarab qo'ydik. Sato guruhi edik. Hozir endi bizga yangi guruhimiz Safo guruhimiz. Safo? Bitta harf. Nima uchun bu, nima sabab bunga? Chunki o'sha 14-yilda bizga Safo guruhi ikkiga bo'lindi. Va men, Sarvar, yana bir ikkita do'stlarimiz alohida o'zimiz ijod qilishni boshladik. Keyin nom ularda boshqa sozandalarda qoldi bizga. Keyin uzoqqa bormay, baribir endi shunaqa hamma Safo guruhi deb yurishgani uchun buni e'lon ham qildim televideniya orqali ko'p chiqishlarimizda. 14-yil, 1-2 yildan keyin biz shu menimcha 16-yil bo'lsa kerak Safo guruhi bo'lishga qaror qildik. Albatta, Safo guruhi degani ham yomon so'z emas ekan, chiroyli so'z, yoqimli degan ma'no ekan. Ham sof, toza degan ma'noni ham anglatadi. Safo, sof, chunki sof jarangda bu yerda. Endi mana yana ham to'g'ri kelibdi, yana ham. Albatta, bittagina nima desak bo'ladi, harf o'zgargan bo'lishi mumkin, lekin ko'pchilik baribir sizlarni shu Sato degan bir ma'noda o'sha nom endi bizga yuqib qoldi ko'pchilik xalq ichida. Endi Sato degani o'zi Sato sozi mana. Baribir shu soz qo'limda har doim chalib yuraman, menga hamroq bir umrlik. Keyin Safo guruhi hozir bir 6 kishidan, 6-7 kishidan iboratmiz. Bu yerda do'stlarimiz hammani o'zini konsert dasturlari bor, bolalar ham bu yerda ishlashadi. O'shaning uchun Sarvar bilan biz bo'sh vaqt topib, biz bekor chiroqmiz. Sarvar. Siz bekorchi bo'lsangiz, lekin nafas o'sha, qo'shiqlar o'shanday chiroyli, yoqimli, juda bir iste'dod, mahorat bilan ijro etilgan va bugun ham eshitamiz shekilli, ancha-muncha eshitamiz bugun. O'sha qo'shiqlardan chaqirganmiz. Albatta, chunki bugun cholg'u asboblar bilan tashrif buyurishgan. Bugun biz va'da qildik, haqiqiy o'sha konsert dasturini ham tomosha qilishligi mumkin. Yo'q, tomosha ham qilishligi mumkin va tinglashlari mumkin bo'ladi. Albatta, tayyorgarlik qilib, ozgina maslahat ham qilib oldik. Mana bugun maslahatingizga binoan birinchi qo'shiq qanday?
Birinchi qo'shig'imiz nima desa bo'ladi. Yaqin kunlarda shu aranjirovkasini ham qildik. Tez kunlarda tadbiq qilamiz. Endi biz jonli ijro bo'lgani uchun har doim bu qo'shiqlarni kuylarni biz jonli yetib yuramiz. Hatto bo'lsa ham konsertda, to'ylarda biz endi ko'proq mana xalq xizmatida bo'lamiz. Yurtimizda shunaqa chiroyli udum bor, osh berishadi. Ana o'sha oshlarda biz juda faolmiz. Bilamiz. O'sha oshlarda aytadigan qo'shiqlar yoki bo'lmasa umuman bitta qo'shiq bor, hozir keling birdaniga shuni ijro qilsak. Keling, eshitamiz. Biz intiqlik bilan hozir darhol shu bir nima ijro etib bering deyishga noqulay bo'lib turdi, Tursunoya. Lekin mana biz kutgan onlar yetib keldi. Yaxshimi? Hozir mana. Sozlamoqlamiz. Bu sozlanish jarayonini o'zi ham zo'rda, Tursunoya. Shu yerdan reportaj olib borib turamiz sozlangunga qadar. Albatta. Aslida har bitta sozni, ya'ni kuylashdan oldin sozlanadi. Hozir biz to'g'ri tushunamiz, albatta tinglovchilarimiz ham tushunishadi bu narsani. Hozir har bir, lekin har bir sozlayotganda ham jarangi boshqacha eshityapsan. U kim sozlayotganiga qarab ekan-da, bog'liq ekan-da. Xo'p, bu qo'shig'imiz bahona qilib deydi. Buni ko'p joylarda aytib yuramiz, televizor orqali ham aytdik, jonli efirlarda. Ustozimiz Umarjon Otayev aytgan ijro qo'shiq ijro qilgan sho'lalari. Hop. Chiroyli g'azal. Shuni bir tomoshabinlarga, eshituvchilarga, ya'ni taqdim etasiz. Safo guruhi ijrosida bahona qilib, bahona qilib, mana qanaqa bahonalar bor ekan, bilib olamiz bahonada. Yoshurdi yuzini mendin Haya bahona qilib Yoshurdi yuzini mendin Haya bahona qilib Niqobin olmadi eldin Ibo bahona qilib Niqobin ochmadi eldin Ibo bahona qilib Agarchi aurma meshirdi ko'rgan holim Agarchi aurma meshirdi ko'rgan holim Ko'z ochmadi menga og'riq anga bahona qilib Ko'z ochmadi menga og'riq anga bahona qilib Tadim bu tizohit va shin yuzin ko'rmak Yuziga tut qo'lini duo bahona qilib Visol va'dasini aylab Hilob qildi yana Raqib kasratinul Deyil rababona qilib Firoq arog'am bilan Yurganingcha jon chekibon O'zingni yetkur anga Munso bahona qilib O'zingni yetkur anga Munso bahona qilib Yashurdi yuzini mendin Haya bahona qilib Yashurdi yuzini mendin Ibo bahona qilib Duo bahona qilib
duo bahona qiling. Bravo, bravo. Maza qildik. Qananu, qananu. Ofarin degan joylarimiz bor edi-ku. Juda ham. Ovoz juda ham past eshitilyapti. Juda ham chiroyli, chindan ham o'zi bizda o'sha qo'shiqlar jarang sochadi, FM 101 to'lqin orqali, lekin bunday jonli ijro jarang sochsa, odam bir boshqacha his qiladi-da bu narsani. Mana hozir albatta texnik kamchiliklarga uzr so'raymiz eshituvchilardan. Chunki bu endi radio albatta katta texnikaga hali moslashmadik. Balki ovoz o'zi boshqacha eshitilayotgandir. Ovoz ham hali tayyorgarlik qilmagan, to'g'ri uyqudan turib kelganman. Bu xizmat yo'qmadi. Bizlar shunaqa odatda ertalab xizmatga boramiz-da, keyin uxlab olasizlar. Uxlab olamiz. Sizda biroz boshqacha. Mana hozir aytib o'tdilar, 6 kishidan iborat dedingiz-da hozir jamoangiz, o'sha guruh. Ular haqida ham aytib o'tsangiz, chunki bilamiz, siz professional odam, uncha-muncha odamni qo'shmaydi. O'zimdan o'tsin-o'tsinki, lekin mendan past bo'lmasin deyishadi. Chunki mahoratda o'sha iste'dodi yuksak cho'qqilarni zabt etgan bo'lishi kerak. Endi guruh a'zolarini bir-bir aytib o'tsak, mana Sarvar Ahmadxo'jayev, mana yaxshi ukam, ham kompozitor bu yigitni ham o'zi men siz ham hamma yaxshi taniydi. O'zini ham alohida bir ijodi qo'shiqlar aytadi. Ko'p qancha hit qo'shiqlar yaratilishdi, shu sababchi bo'lgan inson. Albatta, juda ko'p yoshlarga, o'zining tengqurlariga, mana biz yaqin musiqachilarga asarlar yozib beradi Sarvar Ahmadxo'jayev. Albatta yonimda skripkada Mansurbek Ahmedov, ham o'zimiz do'stimiz, birga o'qiganmiz. Otanazar Xudoynazarov o'sha klavishda, akkordionda va G'ulomjon Muhammadxo'jayev doirada o'shuna urma cholg'ulada va bas gitarada, shu Ali Nazar degan do'stimiz. Biz bir-birimizga yaqin, yoshlarimiz bir-birimizga yaqin. Yoshlardan mana bitta Sarvar deb ichimizda yo'q g'ulom bilan shu bizdan yoshroq. Shuning uchun bular ko'proq bular do'q qilamiz. Erkalik qilamiz. Lekin shu guruhimiz juda ham ahil. Akuka deymiz, yoshligidan bir-birimizni taniymiz. Endi sozandalar, musiqachilar ko'p nima desa bo'ladi, hayot jarayonida ko'pchilik bilan ishlashga to'g'ri kelgan. Ko'p xonandalar bilan, ko'p mana shunaqa guruhlar bilan. Albatta bularni juda nimasi tajribasi kuchli. O'ziga yarasha har bittasi bir olam qo'yib bersa, soqatlab chalish mumkin. Alohida o'zini ijodida. Lekin shunda ham men o'zim mana jilovni qo'limga olib bularni bo'shashib ketmaslikka yo'l qo'yaman. Chorlab turasiz. Chunki bir qolipda yashashimiz kerak, bitta ijodda, bir fikrda ijod qilishimiz kerak. Hozir kungacha Xudoga shukr yaxshi. Yangi bu yil men reja qildik mana bolalar bilan. Yangi albomimiz ustida ishlayapmiz. Buni ham jonli yozyapmiz. O'sha jonli yozilgan albomni yana ozgina o'tbitlarini sayqal qilib albomni ichida ko'proq albatta instrumental musiqalar, sharqona musiqalar, o'sha sharqona musiqalar ham deyarli o'zimiz ijodimiz. Ya'ni turkcha o'xshaydi, lekin baribir mana bolalar o'zi ijod qilamiz, ozgina-ozgina yoki hindcha, yoki bo'lmasa shu eroncha, shu vastochniy deydi hali. Bu instrumental qaraladi. Qo'shiqlar ham bor. Yangi qo'shiqlar ijod qilamiz, milliy kuylardan, milliy qo'shiqlardan, ustozlarning qo'shiqlaridan. Mana hozir aytib berdim shu Munis g'azaliga. Chiroyli, juda ham chiroyli bir eshitdinglar mana. Hozirgi kundagi aniga nima deydi? Ayollarni yoki bo'lmasa shu yosh nima deydi? Mavzusi shunaqaki, sevishganlar haqida-da mana. Shunchalik iboli, xayoli so'zlar borki, qo'lini yuzi bilan bekitib turdi, mana duo bahona qilib deydi. Ya'ni yuzini ham ko'rsatish kelmayapti bir-biriga. Yoki bo'lmasa shu qo'shiq ichidagi ma'nolar juda menga ma'qul bo'ladi. Hozirgi kunda bir dolzarb narsalar ham bu, hali bachkina narsalardan qochib chiroyli, go'zal san'atlar, o'zimizning millatimizga xos, o'sha yarashadigan, yoshlarimiz ham undan tarbiya oladigan. Endi to'g'ri, hozirgi kundagi axborotlar juda ko'p, to'xtatib bo'lmaydi. Shunga qaramay, men bizga mana shu guruhimiz bizga o'xshaganlar, mazgina shunaqa narsalardan chegaralanib turishimiz kerak. Va shu narsaga yo'limizni yoshlarga ketimizdan ketadiganlarni yoki eshituvchilarni, tinglovchilarga shu o'zimizga xos narsalarni, o'zimizning madaniyatimizga,
ma'naviyatimizga, tarbiyamizga to'g'ri keladigan narsalarni targ'ib qilishimiz kerak. Albatta, Toyir aka shunaqa san'atkorsizki, o'sha milliyligimizdan chetga chiqib ketmaydigan, doim o'sha hozir ham aytayapsiz, ushlab turaman, o'ziga keltirib turaman deb, hatto o'sha guruh a'zolarini. Men o'zimizni endi bu tuman emas, ko'pchilik hozirgi yaxshi o'zini san'atini, o'zini man o'zbegini, madaniyatini himoya qiladigan, yaxshi ko'radigan insonlar, men o'ylayman, shunaqa fikrlashimiz kerak. Shunaqa to'g'ri. To'g'ri aka, hozir she'rlar haqida gapirib o'tdingiz, aynan chiroyli g'azal haqida, ya'ni ta'rif berdingiz, hozirga aytib bergan qo'shig'ingizni g'azallar haqida. Ko'pchilik san'atkorlar she'r topishga qiynalishligini haqida gapirishadi-da, sizda bu muammolar bo'lmasa kerak nazarda, chunki qanchadan qancha g'azallar bor yozilgani, uni ma'nosini tushunib, oldin chaqib olib, keyin uni kuyiga solish, menimcha u juda ham boshqacha bo'lsa. Yana falsafilarini topar ekanlar-da, o'shalarni tanlagan, chertib-chertib. Endi nima deydi, ko'p boyib ketganimizda juda ko'p tajriba. Shu kunga kelguncha ko'p tajriba ko'rdik, ustozlarni ketida yurdik. Endi bu o'sha o'g'itlar, o'sha narsalar, o'sha tajribalar o'sha yo'l chetga chiqishga yo'l qo'ymaydi. O'sha ko'p narsani eshitib o'rgangandan keyin odam yaxshi narsani yeb ichib yurgandan keyin, yaxshi kiyim kiygandan keyin uni farqiga borasiz. To'g'ri, balkim ba'zi paytda yoshlik qilib bachkanalar narsalarga qo'l urgan bo'lishimiz mumkin. Shunaqasi ham bo'lganmi, Toyir aka? Ha, endi shu endi bachkana demayman. Mani o'zimni shuni prinsipim shunaqaki, o'sha ustozlarni o'rgangan narsalarimiz, o'sha boyiga so'zdagi kuch yaxshi bo'lmasa, masalan, endi oddiy maqtanadigan narsamiz shu ko'z tegmasin degan qo'shig'imiz. Necha yillarda, men 2008-yilda ijod qilganmiz, shuni sahnaga chiqib birinchi marta. O'shaning o'zida odamlarga juda yoqqan milliy yo'nalishi, shu ko'z tegmasin, ya'ni mana sizlarga ko'z tegmasin ayollarimizga, O'zbekistonimizga, to'g'ri aytasiz, ijodkorlarga umuman ko'z tegmasin. Demak, shu qanaqadir milliy ohangi bordi, ko'z tegmasin bir-birimizga. O'shani hozirgi kunda ham mana to'yliga qatki kirsa, so'rashadi. Shu ko'z tegmasin deb bering deydi. Hatto kelin kuyovlar bir ba'zi paytda to'yga o'sha ko'z tegmasin bilan kirishyapti. Shunaqa nimaga keldi. Bu degani yaxshi ijod uzoq yashaydi. To'g'ri. Men o'ylayman, shunaqa niyat ham qilaman, mayli biz o'tib ketgandan keyin ham shu qo'shiqlar shu narsalar yashasin, kimlardir etsin shuni, shu shunda milliy ohanglar bor, shu milliy o'zimizga, onalarimizga, opalarimizga umuman voy yetgandek bachkanalikdan chetda qolish kerak. Toyir aka, sizni doim o'sha milliy mumtoz qo'shiqlaringizdan bahra olib kelganmiz bugungi kunga qadar. Hozir bachkanalik haqida ozgina gapirib o'tdingiz, shu gapingizga bir savol keldi. Hech bir estrada yo'nalishidagi qo'shiqlarni kuylab ko'rganmisiz o'zingizga? Qanaqa chiqar ekan deb? Kuylamasam. Juda yarashadi, qoyil qilib aytaman. Endi o'sha o'zingizga yarashganini, o'sha ommaga ma'qul bo'lganini, o'sha qattadir o'sha chegarasi bo'lish kerak. Yoki bir xil aytaman, qo'y buni mana sarvarlar aytadi, qo'yman, ayta olmayman. Aytkim kelsa ham ayta olmayman. Ya'ni yarashmaydi deb. Yarashmaydi deb. Endi ijod qilgan odam, biz ijodkormiz. O'sha boyga aytganingizdek, kitob titkilaymiz, she'r o'rganamiz, she'r olamiz. O'zimizni nima deydi, bulog'imiz bo'lgandan keyin boshqalardan boshqalarni qidirib nima qilamiz? Keyin o'zimiz to'qiy qolaylik shuni. Shu so'z topib o'zimiz yarashtiramiz o'zimizga. Ko'nglingiz to'lmagan qo'shiqlar ham bo'ladi, misol uchun aytgansiz, lekin ko'nglingiz to'lmagan. Juda ko'p bunaqa qo'shiqlarni yozganmiz. Lekin tinglovchilar o'shani ko'p so'rashadi. Balki ham bo'lganmi? Yo, endi ko'nglimiz to'lmaganligi o'sha yoshligim, o'sha davrda nimadir texnik sabablar bo'lar, yoki aranjirovkasi, yoki o'sha ovoz yaxshi yetilmagan bo'ladi. Nimadir qilib shoshma-shoshalik qilib kerakli nuqtasiga yetkaza olmay efirga chiqib ketadi, keyin o'shanda mana bu joyini bunaqa qilsak bo'lar ekan. Hozirgi kunda shunaqa shu ustilarda ham ish olib boramiz, o'sha eski yaxshi qo'shiqlarni boshqatdan qaytadan sarvar bilan maslahatlashib, keyin shu ashular ham baribir dorzarb yoki bo'lmasa o'yinbop nima deydi, qanaqadir yengillasa yana o'sha o'zini chiroyli nimasiga kelishi mumkin. Shunaqa fikrlar ham yo'q emas. Mana hozir yarashmaydigan deb aytingiz, to'g'riroq aytgan yuragingizga yaqin bo'lmaganini aytmaysiz-da, to'g'rimi? Yurakka yaqin bo'lgandan keyin inson o'sha miriqib, mazza qilib ijro etib bersa-da, mana shu eng juda ham muhimi.
judayam istardik o'sha ko'z tegmasin degan taronangizni tinglashni. Uni hozirga qonrada eshitamiz degan umiddamiz va yana bitta narsa bor. Bilasizmi, so'zlar bo'lmasa ham, mana hozir so'zlar, she'r, matn, g'azal haqida ham gapirdik. Ba'zan uni ham kerak yo, musiqa orqali har bir tuyg'uni bemalol ifodalab berish mumkin, to'g'rimi? Shu studiyani o'zida bir nechta tuyg'uni ifodalab berish uchun imkoniyat bo'ladimi yoki yo'qmi? Bo'ladi. U muhabbat bo'lsin, u sog'inch, u qo'rquv, u xavotir, har xil tuyg'ularimiz bor-da. Shu musiqa orqali, ha? Albatta, zo'r bo'lardi. Qaysi birini birinchi boshlaymiz? Nima deysiz? Bizaga ko'z tegmasindanmi? Yo, ko'z tegmasin, mayli, olib qo'yilikda. Birozdan so'ng olib qo'yamiz. Hozir sarvar bilan desertga ko'z tegmasin, ha? Shu tuyg'ularni ifodalaydigan musiqa eshitaylik-da. Endi bunaqa narsalar ko'p, masalan, major notalar olinsa, o'zidan o'zi kayfiyat ko'tariladi. Quvonch bo'ladi bu. Hozir menimcha kayfiyat ko'tariladi deganlarga qaraganda, hozir quvonch, ha, navolari taraladi. Shodlik. Bu yerda menimcha quvonch ham, ham sog'inch degan tuyg'ular ham bor edi. Menimcha bir nechta tuyg'ular uyg'unligi bo'ldi. Sarvar bilan shu gaplashamiz, har doim o'sha xizmatga borganda men birinchi shu improvizatsiyadan boshlayman. Men o'zimcha nomladim shu improvizatsiya, albatta ustozlarni o'g'itidan olingan o'zimizni nimamiz. Tong otganda shunaqa yorug' quyosh chiqayotganini tasavvur qilaman. Qushlar endi agar tepadan o'sha tog'lardan bir qarasangiz O'zbekiston Toshkentga masalan aholiga qarab o'sha sekin quyosh chiqadi, odamlar dumur-dumur qiladi. Yaxshi yorug' kun boshlanishida shuni tasavvur qilaman, quyosh chiqib turibdi. Odamlarni shuni shu kuy bilan, tarona bilan uyg'otsak nima bo'ladi ba'zi paytda. To'g'ri, mana oshda ham shunaqa uyg'otiladi deb kelgan mehmonlar bilan. E'tibor bergan bo'lsang, tursin-a, mana hozir kuzatib o'tiribman-da, Toyir aka ham cholg'asoblarda o'sha navo
taratayotganlarida Sarvar Rahmatxo'jayev bilasan meditatsiya holatiga tushib qolgandek tasavvur qildim-da, chunki shunaqangi musiqani ichiga kirib ketib, shu hatto ko'zlar deyarli yumilgan holatda atrofda kim bor, kim yo'q, qayerdaman, yo'q, bunaqa narsa bo'lmaydi. Shu musiqani ichiga kirib ketasan kerak. Endi albatta holat beradi. Kuy o'zi endi chalg'i ijro qilgandan keyin inson ozgina nima deydi, diqqat e'tiborini shunga qaratishimiz kerak. Bu aniq narsa. Qachonki sozimiz soz, ovozimiz yaxshi chiqqandan keyin buyog'iga kelgin haligi ruhiyat ishga tushadi. O'sha ko'z yumi bemalol qo'lingiz o'zi chalvatdi. Demak, qanaqadir fikrlar u yoqdagi o'sha miyadagi buyruqlar, ya'ni yaxshi holat, boyagi tasavvur, o'sha narsalar kelgandan keyin odam o'zidan o'zi bir nima deydi, improvizatsiya ham bir boshqacha bo'ladi. Qarabsizki, osh o'tib ketibdi ertalabki osh. O'zi odam o'zi lazzatlansa ishidan, o'shandan boshqalar ham albatta o'sha zavq topar ekan, lazzat topar ekan, juda ham ko'ngillarga qalbga yetib keladi o'sha navolar, o'sha taronalar albatta. Mana osh o'tkazib yubordik, xullas vaqt o'tib ketganini bilmay qolib, biz ham bilmay qolibmiz, reklama e'lonlari ham kelib qolibdi, shu qisqagina reklama e'lonlari. Davom etamiz. Xuddi shu holatga biz ham tushdik, qara tursinlar. Yomon chiqmayapti hozir. Reklamamiz kelar ekan, pauzasi ham bor. Livovalar tok shousi davom etadi. Borgan sari yana ham zavqli. Endi o'sha cholg'u asboblari bizni efirga ko'niki birga do'stlashib olgunlarcha ozgina vaqt ketyapti. Kerak, buning uchun 1 soat ketishi kerak. Osh og'ayni bo'lishga vaqt yetadi-yu, to'g'rimi? Birdaniga bo'lib qolmaydi-yu. Hammasi birdaniga bo'lmaydi. Bugun bizda Toyir Qo'ziyev, Sarvar Rahmatxo'jayev, Safo guruhi bizni mehmonlarimiz. Juda ham xursand bo'lyapmiz. Ayni jonli ijrodan sizni o'sha dona-dona o'ylab, o'sha chuqur mulohaza qilib aytadigan gaplaringizdan juda ham xursand bo'lyapmiz. Bugun tashrifingizdan shodmiz va davom etamiz. Mana hozir chiroyli bir shu musiqa orqali tuyg'ularini bildirish shunday lahzalari bo'ldi. Qay darajada chiroyli va efirdan tashqarida Toyir akani biz juda bir bosiq inson deb bilamiz. Qay darajada hazilkashliklarini ko'rib yana ham quvonyapti. Quvondik albatta. O'sha davralarni shu jonlantiradigan odam bo'lsangiz kerak, a? O'zi aytmasangiz kerak, Sarvar aytib beradilar hammasini. Sarvar, umuman uzoqdasiz, sizni ham bir ovozingizni eshitdik deyapti dedi. Guruhni mana shuncha yildan beri bitta turishi, ya'ni bir bo'lib turishini o'zi shu guruh rahbarini mana shunaqangi o'sha davralarda bir boshqacha tutishlari o'zlarini, o'sha hazilkashliklari menimcha shu ham katta bir o'rin tutsa kerak, nima deysan? Shunaqa bo'lsa kerak, to'g'ri aytasiz. Endi ko'p ichida yurgandan keyin shu ozgina o'rganish kerak, hazil qizni ham joyiga qo'yish kerak. Biz ham xushchaqchaq insonlarmiz. Mana Sarvar o'zi yedi dedingiz, yigitlamiz to'ppa-to'g'ri. Yedi dedingiz, insonlarmiz deb. O'shada. Yoshimiz hali. Ayniqsa Sarvar ko'p nimasini bilmaydi. Biz o'tirganimizda shundan boshlanadi. Qani deydi, bizani nibilitsalarni bo'lmagan narsalarni to'qishni yaxshi ko'ramiz deydi. Hazil qilib qilib. Tashi bilan. Eshitdingiz, Sarvar bitta nibilitsalarda. O'zi jiddiy odamlar bir hazillashib qo'ysa, lekin juda ham kuchli bo'ladi. Zo'r hazillashadi. Zo'r hazil bo'ladi. Toyir akadan hozir o'sha ichki davralarda bo'ladigan suhbatlarda menimcha Sarvar nimadir aytib bermoqchilar bizga. Yo'q, men bilib ketadigan odam yo'q-da hozir bitta gruppada bo'ladi-da u narsa. Ha, kimdir bir-birini to'ldirib ketadimi? Ha, asosiy yo'l bo'lib kelishmadi va menga men rahbar sifatida men Toyir aka deydi. Nimaga bu hozir men bitta o'yin bo'lmadi deb so'radi. Men aytdim, qanday o'yin bo'lish kerak? Ota Nazar akasini yaxshi ko'radi-da. Hozir men bu kuyga Ota Nazar akam o'rtaga chiqib o'ynab berish kerak. Xorazmcha Ota Nazar o'z tog'imiz xorazmlik-da, endi xorazmlik xorazmcha ashulamiz bekor o'tib ketdi. Ota Nazar akam o'ynab berish kerak edi. Shunda biz targ'alik qilib keluvdik deydi. Men aytdim, "Ya menga yetmadilar, nima menga yetmaysanlar unaqa. Boshqatdan bo'lmasa yetamiz" deb hali hazillashamiz. Ota Nazar qani bir o'ynab bersa,
endi u mendan bosib oladi. Bor deydi. Ustimdan kulmay tun. Qanaqa o'yin o'rganib keldim desa, bu shoh tashlashlarni o'rgatuvdik otanadan. Xullas qaligi tasavvurimiz ketadi endi. Tasavvur qiling, qo'lida akademiya davrida o'ynayapti. Shunda ketdi. Uni ustiga hali nazar qo'shiladi, yoniga qo'shamiz. Xullas bir-birimizni shunaqa tasavvur qilib, samamni o'ynardingizmi, qilardingiz. Agar shunaqa bo'lganimizda, bo'lmagan voqealarni to'qib shunaqa qilib kayfiyatni ko'tarasiz. To'g'ri aka, sizni nima deb tasavvur qilishgan? Mana hozir ota nazari deb aytaveraymi deng, anaqa sarvar. Ayting, qani bir eshitirikchi. To'g'ri aka, kak studiya o'tiradilar yotdi. Qolganlar to'g'risida ketadi-da. Ha, studiya haqida gapi bo'lmaydi. Yo'q. Studiya yo'qlarida-chi? Studiya yo'qlarida kimga kimga tasavvur olamizda? Bular bo'lmasa-la u askiya ham bo'lmaydi. Ya men bularga aytaman, keyin mayli sizlar o'ynayverlar, men uyga borib o'zim bekinib xonada o'ynayman. Shuni ko'rsatinglar. Hozir mana qarang, ota nazar haqida gapirib, ya'ni o'sha hazillarni gapirib, o'sha xorazmcha qo'shiqlar haqida ham gapirdingiz. Raqsga tushiradigan. Keling, hozir shunaqa bir raqsga tushiradigan bir tarona bo'lsin. Buning uchun ota nazar kerak deyapti. Endi tasavvur olamni ishlatamiz endi bu yo'lga. Yigitlar turibdi hozir, to'g'rimi? Ota nazar. Ota nazar bo'lib turishadi, bo'lib turishadi. Va undan tashqari, mayli jah bo'lmasa tasavvur olamiz ana. Albatta. Ishga solamiz deya, mana siz ham shunaqa tasavvur qilardingiz. Endi shunaqa ijod davomida shunaqa odam nima deydi, san'atkorlarimiz, do'stlarimiz shunaqa bir-birimizni kayfiyatimizni ko'tarib, nima deydi, xursandchilik, yaxshi kunimiz o'tsin deb shunaqa hazillashamiz. Keyin ba'zi paytda yana bular o'zligicha endi ijod davomida chiqishmay qoladigan joylar bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa qildingiz, bir-biringizni tajangim aytib ya boyga o'yinlar qatta qoldi. Shunaqa ko'tarib turar ekansiz. Endi deyman, bu yerga to'shak solib bir-bir kurash tushamiz, qaysi biri? Endi bunga o'tkmadi bu. O'zi aytadi, qayda bo'lmasin, qayerda bo'lmasin, rahbar yaxshi bo'lsa, jamoa maza qilib ishlaydi, to'g'rimi? O'z rahbarga juda ham katta narsa bog'liq, o'sha do'stlikni saqlab turish, shunda ijod ham zo'r bo'ladi-da, ijod iste'dod zo'r bo'lib turib turadigan inson bu rahbar aslida. Shu hovliqib ketganimizdan shu gapirgimiz kelib ketyapti, lekin eshitgimiz ham kelyapti. Aytdim, Sarvar bilan o'zingiz gaplashib o'tirishadi. Shu. Qo'shiq jarang bo'lib turib, jarang sochib tursiz, biz gaplashib turamiz. Ijod kelar ekan bizga. Biz sizlarga bitta Navro'z ajam degan xalqimizni, o'zimizni, o'zbegimizni juda bir chiroyli kuyi bor, Navro'z ajam. Mandan ham ko'ra Sarvar buni yaxshi ko'radi. Chunki juda chiroyli garmoniyali terib, o'shanga bir har doim sayqal beradi, o'zi yaxshi ko'radi. Raqsiyam shu paytda bo'ldiki, ikkalamiz. O'zi qozchaligisi keladi, qolganlar qo'shilsa unga uncha anaqa bo'ladi. Hamma unga xalaqit qiladi. Ikkalamiz bu sohbat. Mana bugun Sarvar siz uchun biz shunaqa imkoniyat yaratdik. Ikkala uyingizni taklif qildik. Sani paytim keldi, Sarvar. Mikrofon davris keldi. Xolasiyni tamburni pastroq qilib qo'yildi. Faqat uni eshitdik. Mayli, Navro'z ajam chal beraylik. Navro'z ajam bu chiroyli bir kuy, Farg'ona Toshkent maqom yo'llaridan. Bizning xalqimizda har doim biz shu narsalarni ijro qilib, men o'ylaymanki, bir umr shu narsalar bizga hamroh. O'zim uchun mana bilaman. Chunki insonlar shuni, xalqimiz shuni yaxshi ko'rishadi. Har gal chalganimizda qayta-qayta o'zimiz uchun ham yengillik topilaveradi. Kuydan ham ruhiyat olamiz. Shu endi qolganini mana musiqa eshitganda tasavvur kelaveradi. Bo'ldi. Tasavvur yo'qdik.
kamchilik bo'lganda, oho, judayam chiroyli odamchi, orom olib, zavqlanib, o'sha asabiylikdan o'sha uzoro bo'laman deganda, eshitib mazza qiladigan navolar. Albatta, men hozir shu narsani o'ylayotgandim, asabiylikdan uzoqroq bo'lganda. Menimcha, ijodkorlar aynan sizni guruhingiz haqida gapiradigan bo'lsa, hech qaysi biri asabiy bo'lmasa kerak nazarimda. Bunaqa musiqalar kuni, bunaqa musiqalarni eshitgan odam asabiylashsa, darrov mana shunaqa qilib chalib o'zimizni oldib olasiz. So'zlab olamiz. Chunki bu shunaqa kuylaki, o'sha mana chalish jarayonida nima deydi? O'zi san'at, musiqa shunaqa-da. Chuqurroq gapirsa, odamni og'ir bosuv qiladi, o'ylashga da'vat qiladi. Ya'ni falsafasi bor. Shu hozir 10 minut oldin siqilib bir narsadan tashvishlanib turgan bo'lsam, o'sha guruh o'zimiz ichimizdagi tashvishlardan ham, masalan, rostdan ham turib, sarvarni yoki kimdir urishim kerak bo'ladi yoki kim o'sha mikrofonlarni to'g'rilab bera olmasa, kimlargadir noto'g'ri yoki tashqi odamlarga ham bir holatsiz bo'ladi, shu odam noto'g'ri muomala qildi yoki o'zini nima qila olmayapti deymizda, keyin jahl bo'lish kerak, o'shanga gap qaytarish kerak edi yoki uni o'rniga qo'yib qo'yish kerak deyman, lekin keyin bir kuy jarayonida o'ylayman, keyin shuni nima qilaman hozir dilni og'ritib, yoki bo'lmasa shu arzimagan narsa o'tib ketdi 5 minutda, mana o'ziga sozlab oldi. Endi bir marta gapirsak bo'ldi, yetadi shu gapga. O'zi ba'zi paytimda qarash o'zi ham yetadi insonga, chunki xato qilib qo'ygandan keyin u o'zi tamom bo'ldi, hozir yana ustiga so'ksangiz uni ursangiz battar bo'ladi. Battar. O'shanda mana o'zim shaxsiy fikrim shunaqa charamandi, keyin chalganda ijro qilgandan keyin qanday chiroyli kuy deyman, o'zim bosib oldim. O'tkinchi narsalar, undan ko'ra yaxshilik haqida o'ylash kerak. Kuy chiroyli, hayot yaxshi. Insonlar mayli xatodan xoli emas. Lekin o'sha eng kerakli chiroyli ishlarni qilaylik, xatolarni tuzatib ketaveramiz. Keyin urushadigan jarayonda unda o'tirib, bolalar boy mamlaq bo'lmadi, yaxshi bo'lmadi. Shuning uchun qaytarmaylik deb og'irlik bilan gapiraman. Bular ham shunga aytadiki, hatto aytgan urushmadilar yo so'kmadilar, chunki u endi aytaman, hayot o'tib ketadigan narsa. So'kasam hali hech so'kadigan odamga o'xshamaymiz. Hech urushadigan odamga o'xshamaymiz o'z aslida to'g'ri. Endi mana jahlim chiqqanda, keyin yomon chiqadi deng. Indamay yurib, bitta boshlayman. Uzoq yonaman. Ana bor-ku gap. Uni bolalardan so'rang-da. Uni sekin ulardan so'rash kerak edi. Ana Sarvar yerga qarab chiqib qoldi. Sarvar atilab uzoqroq, hozir gapirib hozir gapirib, mikrofon yoniga olib kelmanglar. O'zi gapirsin mana shu. Yo'q, keyin nima bo'ladi? Keyin bordi. O'zani gap bor-ku, ertaklar yaxshilikka yetaklar. Bu yerda yana qo'shimcha qilishimiz kerak. Musiqa, ijod yaxshilikka yetaklar. Chunki mana hozir aytayapsiz-ku, qo'shiq tinglashim bilan bo'ldi, shu o'zgartiradi odamni. Demak, qaysidir shunaqa miyamizga, o'sha neyron hujayralarimizga juda bir boshqacha ta'sir qiladigan odati bor-da buni. Fikr qilishga undaydigan musiqa, yurakka ta'sir qiladigan musiqa, uni falsafaga, hayotga tortadigan musiqa. Bu boyiga aytganda ruhiyatga davo. O'sha ruhiyatimizga ozgina o'sha o'ylashga, tasavvur qilishga, yorishtirishga, kenglashishga yordam beradi bu. Bekor aytishmaydi to'g'ri aka, insonni jahli chiqib nimadir xafa bo'lgan paytda ham kuy eshitadi, to'g'rimi? Xursandchilik paytida ham kuy eshitadi, odam boshqacha bo'lishi uchun hamma narsani davosi bor. Endi jahl chiqqanda ham hech bo'lmasa 10 gacha chuqur-chuqur nafas olib, shu sanab olish kerak deyishadi-yu, bu yerda unaqa keragi ham yo'q, musiqa bor, tayyor dori-darmon. Yana tinchlanaman deb turli xil dori-darmonlarga borishadi, to'g'rimi? Dorixonaga yugurmang. Shu musiqa, shu do'konlarga yugurin deb aytish kerak ekan. Shu yerda maqtanadigan joyimiz bor o'zani. O'sha birinchi albomimiz, o'sha Shukrona taronalari chiqqanida kuylarni juda ko'pchilik eshitib, umuman O'zbekiston xalqiga, dunyoga ham tarqaldi. Men hatto eshitdimki, ba'zi statsionarlarda nima deydi, davolovchi nimada o'sha mana o'qiyotib, disk qo'yib, tuzli xonada o'tirishadi-ku. Men o'zim eshitdim, shunaqa jim-jit o'tirib, tuzli xonada ruhiyat. O'shanda biz ana musiqalarimizni qo'yib qo'ygan. Bu ham bitta to'g'ri.
Bitta joyini eshitgandim chet elda supermarketlarda insonlar ko'proq xarid qilishlari uchun, ya'ni ko'proq aylanib yurishlari uchun shunaqangi bir chiroyli kuylarni qo'yib qo'yishar ekan, taronlarni eshitib, pulni ayamasdan, odam o'zi bilmay qolar ekan, odam o'zi bilmay qolar ekan. To'g'ri, narsa xarid qilayotgan. To'g'ri. Men ham eshitgandim, ya'ni o'sha chet elda amaliyot, o'sha jarrohlik amaliyoti bajarilayotgan paytda zo'r o'tishi uchun va bemor o'zi bilan hayot uchun kurashish uchun shunday musiqalar qo'yishar ekan-da. Qari, qanaqa bir odamlarni o'zingiz bilmagan holatda minglab odamlarni o'sha zavqiga, baxtiga sababchi bo'lyapsiz, shifo topishiga sababchi bo'lyapsiz. Men o'zimga ko'p marta o'sha kuylarni oldingi 2009-10 yillarda o'sha efirda juda ko'p ketdi. O'sha bizani Shukrona, Navoiyni eslab, Dilbarim taronalari o'sha bizani umuman yozganmiz efir orqali. Hatto menga shunaqa shifokorlar to'g'ri keldi, sudyalar to'g'ri keldi. Bizani tanishmaydi, endi ko'cha kuyda ko'rishganda shunaqa voqea bo'ldiki, bir sudya odam. Ya'ni sudya degani bu hal qiluvchi, hukm chiqaruvchi. Ishonasanmi deydi, kelib o'sha hukm chiqariladi, sud bo'ladi, uni bo'yniga uni tashvishli insonlar, ular oson emas, ya'ni ular hukm chiqarish taqdirini hal qiladi. Shuncha narsa boshimdan o'tadi, kelib kechqurun shu qo'ysam deydi, salla chiqib tursalar shu shu qo'yib qo'yaman televizorni, shu tugaguncha o'tiraman. Bola chaqaman indamaydi, yoki bo'lmasa boshimdan haligi o'tgan narsalarni, yoki ertangi bo'ladigan kimga nimadir hukm chiqarishim kerak, birovni taqdirini hal qilishim kerakman. O'sha paytda juda sani kuyim, ana narsalar yordam beradi, juda og'ir bosib endi haligi Shukronamiz yoqarkan, Navoiyni eslab, o'shani eshitib o'tirib, man ba'zi paytda o'sha xulosalarimni chiqaraman, to'g'ri qildimmi, chunki insonni taqdir qo'limda. Yoki bo'lmasa bir yigit mani o'sha qahramon akamiz bor, ashurib bizani rejissyorimiz o'sha aynan o'shani olgan. Bir kun bir joyda ko'rdim, haqqi sirosi bo'ldi. Haqqi sirosi. Sog' bo'ling deb qo'yaman. Eshitilgan. Tashqarida muxlislar bor, o'ylashmasin. Yo'q, bu Sarvar emas edilar. Aksirgan. Bir yigit keldi-da, biz ovqatlanib o'tiruvdik. Katta nimada. Tepamizga bir bola 2 marta, 3 marta tepamdan o'tib ketdi. Hali bunda qarab, endi taniydim-da. O'zi ko'proq bekitinchi uro joylarda ovqatlanamiz. Ammo ko'p joyda o'tirsak, ko'p joy tanishlar chiqadi. Ovqat yegandek bo'lmasa. Shunda o'zimizni qochamiz-da. Lekin o'shanaqa joy edi o'sha kuni. Jarayon anchagina o'tirib, suhbatlashib. Chiqsa hali yigit ko'chada kutib turibdi. Keyin uzoqdan ko'ryapti, men bilmoqchi ko'ryapmanki, menga talpinyapti, ko'zi bilan aytdim, "Keling, ko'rishaylik" dedi. Ko'rsam, "Maylimi, sizni quchoqlasam maylimi?" dedi hali yigit. Mayli dedim, bizadan yosh yigit quchoqlab, ko'zida yosh, ishonasizmi? Oke dedim, men quchoqlab olib, sizni quchoqlagandan xursandman dedi. Aynan dedi, o'sha Shukrona bilan Navoiyni eslab dedi, men oilam bilan dedi, men ayolim bilan dedi, sal nimaroq bo'lib qolgan edik. O'sha kuyni ko'ramizda, keyin men yaxshi gaplashaman. Uzoqlashib qolganda, hattoki oradagi munosabatlarni ham to'g'irlashdi. Oila rishtalarini mustahkamlashdi. Bu juda ham keyin o'sha rejissyorimiz turadilar, qahramon aka ko'rib, qahramon aka man uni ahvolga olib kelib qo'ysin dedim. Asosiy sababchi bu inson bizani televizorga yozib namoyish qilgan. Lekin o'sha bizani kuylar shu insonlarga keyin tuyam ko'rdingmi dedi, bu faqatgina emotsiyalarni chiqarish emas, bu savobli ishlar bo'lyapti. Doktorlar o'zini bir nechta operatsiyalardan keyin kelib uyga kelib jim o'tiraman dedi, eshitib shu operatsiyalarni dam oladi. Butun kelgan o'sha insonlarni operatsiya qiladi yoki davolaydi. Ular ham boyiga yetganda o'ylab o'tiradi, shuni to'g'ri qildimmi yoki ertangi kunini rejasini qilaman deydi. Endi albatta bu narsalarni eshitgandan keyin inson o'zimga aytaman, demak biza bekorga yoki nima deydi, pul topish uchun mashhur bo'lish uchun emas bu narsalar qilinayotgan ekan. Bir chekkasi aynan yarmi shu ishlar savob uchun, insonlarga. Demak to'g'ri ketyapsiz. Yaxshi ketyapsiz. O'zi aytishadi-yu, har bir insonni o'zini vazifasi bor, bu yaxshilik qilish. Bilaman, 30 soniyali reklamamiz bor. Shu gapimda e'tiborli deyatdim. Chunki har bir insonning vazifasi bor, shu yaxshilik, hamma o'zini kasbi, o'zini bilgani mashg'ulot orqali yaxshilik qiladi. Shu yaxshilik urug'larini sevyapsiz, bundan juda ham xursandmiz. Bizda 30 soniyali reklama e'lonlari bor, undan so'ng qo'shiq eshitamiz. Desertgacha olib qo'yganimizcha. Ajratilgan vaqt judayam tezlik bilan nihoyasiga yetib bormoqda albatta. Albatta, biz esa o'sha va'da qilgan qo'shig'imiz bor, Tursunoy.
ko'z tegmasin degan. Umuman mana shu tarzda bu loyihaga endi yakun, hozircha yakun yasash, chunki 1 soat yetmasa ekan umuman to'g'ri ekan. Umuman yetmas ekan. Shu 12 dan boshlashimiz kerak ekan bu musiqalarni taqdim etishi, to'g'ri ijrolarida, safar ijrolarida. Endi hozir endi buni bilib oldik, keyingi safar albatta 1 emas, 2 3 hisobga olamiz, inobatga olamiz. Hozir esa o'sha yakun yasagan holatda chindan ham bu oddiy qo'shiq emas, bu rostdan ham bor narsa, ko'z tegmasin deymiz. Yaqinimizga, hozirgi kunimizga, har bir daqiqamizga, O'zbekistonimizga, O'zbekistonimizga, vatanimizga, hayotimizda paydo bo'lgan insonlarga, uchratgan insonlarimizga, bizga quvonch, baxt, orom berayotgan insonlarga ko'z tegmasin. O'zbekim taronasi. Ijodga ko'z tegmasin deymiz, rahmat. O'zbekim taronasiga ham ko'z tegmasin. Shu orqali aytib olyapmiz-da tilaklarimizni. Tarik, rahmat, tashrif uchun. Albatta, Sarvar Rahmatxo'jayevga sizga ham tashakkurlar deb qolamiz. Bu birinchisi emas, hali yana kelasizlar. Endi 3 soatga chaqiramiz. Sarvarning o'zlarini qo'shiqlari ham qancha bor, ancha ijro etib qo'yganlar. Albatta, albatta, bizda ketadi bu taronalari. Eshitamiz. Ko'z tegmasin Safo guruh ijrosida. Yordi dog'in boliga ko'z tegmasin. Gul yuz uzra hovliga ko'z tegmasin. Yordi dog'in boliga ko'z tegmasin. Gul yuz uzra hovliga ko'z tegmasin. Lablarini Ovliga ko'z tegmasin ey, Omadu iqboliga ko'z tegmasin. Lablarini ovliga ko'z tegmasin ey, Omadu iqboliga ko'z tegmasin. Tegmasin ov, tegmasin ko'z tegmasin ey, tegmasin ey, tegmasin ko'z tegmasin. Husni oy birlan talashur Hoyna xonoy senda ko'pmi yoki menda deb chiroy husni oy burlan talashur hoyna xonoy senda ko'pmi yoki menda deb chiroy buncha ham shakling go'zal san'atga boy dilbarim xush xoliga ko'z tegmasin tegmasin ov tegmasin ko'z tegmasin ey tegmasin ey tegmasin ko'z tegmasin Ofarin dir barcha kunduz qoshiga taqsin aylab yorun 8 yoshiga Ofarin dir barcha kunduz qoshiga taqsin aylab yorun 8 yoshiga Ishq eli maftun sunna qoshiga ulpari Timsoliga ko'z tegmasin Ishq eli maftun husunna qoshga ulpari Timsoliga ko'z tegmasin Tegmasin ov, tegmasin ko'z tegmasin ey Tegmasin ov, tegmasin ko'z tegmasin Yordi dog'in boliga ko'z tegmasin gul yuz uzra hovliga ko'z tegmasin o'zbegim taronasiga ko'z tegmasin
davramizga yurtimizga ko'z tegmasin ko'z tegmasin yoray ko'z tegmasin Rahmat, rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Juda ham chiroyli. O'zi tugab ketganidek yana bu gaplarni aytmasak bo'lmasdi. Yana mikrofonni balandlatdi. Yana balandlatdi. Rahmat, Toyraka. Rahmat, Sabrjon. Sog' bo'linglar. Ijodiyligingizga ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Boringlarga shukr. Ko'proq chaqirib turinglar. Bizni jonli konsert bemalol bir soat. Bo'ldi. Xudo xohlasa. Rahmat, salomat bo'ling.